Και το έλαβε όλα, η άκρη στην Ελλάδα, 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 12 3 bo'ladi. Buni 2 xil variant bor, 422 va 628. Bu qolgan monitorlardan farqi bu gorizontalni mana bu hisoblanadi. Hozir buni sizlarga ochib, sizlar nimalarni chiqishini ko'rsatib beraman. Luxfonimizni komplektida bitani stikeri, undan tashqari mana GPS paketi bor. GPS paketida qadiyon narsalarni aytib o'taman. GSM modul, GPS modul, aktivka samarezlari undan tashqari mana ersak kabel, USB shnurlari, mana SIM kart va qutichi shnurlarigacha bor. Har doimgidek ichida konverter. Buni boshqa markazdan turadi. Monitorimiz shunaqa holatda bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Hozir mana endi orqasiga e'tibor bering. Ko'rishingiz mumkin, orqasida встроенный pullar bor, optik vihit, KXL vihit, ersak kabellardagi vihitlari bor va GPS, GSM, radio vihitlarigacha bor. Monitorimizni diagonali 12.3 dyum. Hozir buni sizlarga yoqib, obzorlarni ko'rsatib beraman. Monitorimizni yongan holatini ko'rishingiz mumkin. Ajoyib yangicha dizayn. Bu eng zo'r tomoni ikkitali ekran. Mana ko'rishingiz mumkin, ekrani ikki bo'linadi. Uji mana bitta mashinani yangicha funksiyasi qo'shilgan. Agar buni uji mashinaga qo'yganimizdan keyin mashinani to'g'ri turgani, chap, o'ng hamma narsasini ko'rsatib turadi. Undan tashqari o'sha aytib o'tganimdek ikkitali ekran, bu yerda bemalol bitta tomonga musiqa, bitta tomonga YouTube, xolisangiz bitta tomonga karta qo'yishingiz mumkin. Bu alohida ekranga ahamiyat berishingiz mumkin. Mana shu navigatsiyalar orqali bu funksiyalarni ekranga chiqarishingiz mumkin. Masalan, mana musiqa qo'ysangiz uji mana alohida yarim ekranda uji muzikani ko'rsatadi. Bemalol bu yerdan Bluetooth, radio, xohlagan встроенный narsalarga kirsangiz bo'ladi. Xo'p, bundan tashqari настройкалар ham uji sodda qilingan. Ekranni o'zida, mana shu o'zidan ekranni yorqinligini baland-past, ovozini, Wi-Fi, Bluetooth. Agar встроенный настройкалар kirmoqchi bo'lsangiz, mana bu yerda настройка kunukchasi bor. Shuni ichiga kirib, bemalol xohlagan настройкаlarni qilishingiz mumkin. Bu yerda mana navigator knopkamiz bor, ko'rishingiz mumkin. Bu yerda Stroyning Yandex programmasi bor ichida. Yandex programma orqali bemalol navigatsiyadan foydalansangiz bo'ladi. Xo'p, bundan tashqari Bluetooth funksiyamiz, aytib o'tganimizdek, bu yerda menyularimizga bemalol mana shu menyu knopkasi orqali kirasizlar. Bu yerda har doimgidek testimizda hamma modelida bo'lgan настройкалар bor, Stroyning programmalari, YouTube, bemalol ko'rishingiz mumkin, oldiga registrator, playmatic, hamma funksiyalari bor. Bunimizda встроенный ichida Qualcomm protsessorlarigacha bor. Bemalol usulib qo'ysangiz, akustika juda ham zo'r chiqaradi. Kimga shu modelimiz kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Bilasizlar, bizda 1 yil ofitsialni kafolati bor. Garantiyalargacha hamma narsasini to'liq qilib beramiz. Eslatib o'tamiz, bizda hozir Luxfon uchun Tracker 2 ga rangi kelgan. Bu o'zining shtatli joyiga shundoq tushadi. Komplektida kanvaslar hamma narsasi bor. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaveringlar. Hamma mashinalarga xudo xohlasa ramkalarni qilib beramiz.